O'sha trendga aylangan trubichkali Napoleonni talablariga ko'ra videosini joyladim. Har 2 kunni birida zakazga qilasizlarmi deb ko'p so'rashardi. Shu yerda ham cho'ntagiga foyda bo'lsin deb sizlarni o'ylab to'liq retsepti bilan joyladim. Xamirimizni qorib olamiz. Grammajlari opisaniyada yozilgan. O'rtacha yumshoqlikda xamir qorib olib, birpas tindirishga qo'yamiz. Xamirimizni to'rtburchak yoyib, o'rtasiga muzdek shedr letani qirg'ichdan chiqarib, videoda ko'rsatilgandek taqlab olamiz va muzxonaga qo'yamiz. Shu jarayonni 3 marta qaytaramiz. Napoleonimizni urvoli va ko'mir bo'lib chiqishini siri ham shunda. Har muzlatgichga qo'yganingizda 20-30 minutdan turgani yaxshi. 3 martadan keyin 4-5 bo'lakga bo'lib, Napoleondan qalinroq yoyib, temir nasatkaga o'rab, qizib turgan duxovkaga yuboramiz. 170-180 gradusda 25-30 minutda pishib chiqadi. Gradusi yo'qoluvchi esa o'rta olovda pishiriladi. Qo'shlarimiz tayyor bo'lguncha kremlarimizni tayyorlab olamiz. Xona haroratida yumshagan saryog'ni saxinli pudra bilan mikser qilib olamiz. Ketidan moloko solamiz. Sal quyilgandan keyin qaymoni solib yana quyiltirib olamiz. Tayyor bo'lgan trubichkalarimizga kremimizni solib, ustidan surib, urvoqlardan sepib olamiz. Urvoq uchun zuvolachalardan bittasini pishirib olamiz. Shu Napoleondan pishirib mehmondorchilikda yasatsanglar, ham stolinglarni ochadi, ham yeyishga qulay, ham mehmoninglarni og'zida mazasi qiladi. Pishirganlarimiz ibodatlarimizga quvvat bo'lsin.